Barchangizga alangali assalomu alaykum, sizlar bilan Bekuxoro kanalining abonentlari. Aziz obunachilar, bugungi videomiz Buxoro avtomobil bozoridan Cobalt avtomashinalarining ikkinchi qismi bo'ladi. Avtokuniga yakshanba kun sanasi esa 1-sentyabr 2024. Bizni musofir yurtdan yurib ko'rayotgan akalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelishlik hammalaringizga nasib ro'zaylasin deb qolamiz. Bekuxoro Instagram kanaliga ham o'tib obuna bo'linglar, u yerga ham holati yaxshi bo'lgan, narxi arzon bo'lgan avtomashinalarni qo'yib boramiz. Qiziqadiganlar bo'lsa bemalol o'tib ko'rib, obuna tugmasini bosishni unutmanglar. Bekuxoro YouTube kanalini statistikasini ko'rganimizda 78% kuzatuv yurtdoshlarimiz biz obuna ko'rishyapti. Ekraningizda mana shunday chiqib turadigan podpiska yoki obuna tugmasini bittagina yozib qo'ysangiz, biz chiqarib borayotgan videorolikdan xabardor bo'lib borasiz. Qani, Cobalt'ning birinchi qismiga marhamat. Bekuxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi Jack brenddagi mikroavtobuslarimiz Jack M3 va Jack M4 va Bau rusumidagi mikroavtobuslarimizni keltirishni yo'lga qo'ygan. Bu avtomashinalarimizni biznes sohasida, liniyalarda va oilaviy minishingiz mumkin. Xullas, komfortliklari juda qulay, konditsionerlar hammasi bor. Kanalimiz nomidan xarid qilmoqchi bo'lgan mijozlarimizga chiroyli chegirmalar bor. Ekranda telefon nomerlar. Promokod Bekuxoro. Qani videoga marhamat. Xo'p, mana sizlarga aziz obunachilar, 2020 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt'dan davom etamiz. 3-chi pakalini metan, ABS-ti bor, konditsionerlari bor. Diskasi Euro, balonlarimiz holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chuqur kiydirilgan. Korobka mexanika audio-sistema o'zini radnoyi 153 ming yurganmi aka? Bagajda bitta pultini bosing. Mana. Xo'p. Metan gaz. Zapasga tushgan. Mana. Xo'p. Kraskasi qana aka? Krem kapotda kraskasi bor. Yili 2020, yurgani 153 mingmi? 153 ming. Narxini nechta so'raysiz? 50. So'ralish 10 ming, yana kelishamiz nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 702 79 72 kimga ma'qul kelsa marhamat aloqaga chiqasizlar. Xo'p, aziz obunachilar, mana akamizdan bitta bayram tabrigini eshitamiz. Xudo xolasa musofir akalarimiz uchun. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshi bo'lsin. Shuning uchun hammani mustaqilligimizni tabriklayman. Alangalik salom aka ukalarimizga, birodarlarimizga, hammalarimizga chin qalbimdan. Kelasi yil yana shunday uchrashmoqligini, yana shunday o'tirmoqligini o'zingizga sizlar aylaging, sog'-salomat yurtimizga ko'z tegmasin. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Abadiy bo'lsin. Kelasizlar, marhamat qilasizlar, ana suv chaq, qo'llar chaq, berasiz chaq. Как положено. Yuzdakkina. Bolalikda eslab ko'rgan bor. Lekin hammasi nima deydi? O'ralgan, akkuratni qilib qo'yilgan. Bozorga kelasizlar, ko'rasizlar. Aka, narxlar tushgan, nima deysiz? Narxlar sal ko'targan, shunga ko'targan, ha? Lekin olsa bo'ladi. Ha, olsa bo'ladi. Yo'q, gap yo'q. Aka, sizni ham yana bir bor hammalaringizni chin qalbimdan tabriklayman. Yana kelasi yil yana shunday uchrashmoq, Allohni o'zi rahmat sizga bilasiz. Aka, sizga ham ishingiz omad, sizga ham mustaqillik bayrami munosabat muborak bo'lsin. Rahmat. Bilim, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin, tinchligimizga ko'z tegmasin. Rahmat. Xo'p, mana sizlarga aziz obunachilar, 19-yinchi yilda ishlab chiqarilgan Cobalt'dan davom etamiz. Propan 4-chi pakalini, ABS-ti bor, konditsionerlari bor avtomashinamizni. Diskasi Euro diska, balonlarimiz holati ajoyib. Yoqqan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalarimiz knopkada chiqol kiydirilmagan. Korobka mexanika, monitor yurgani 65 ming. Ninolimlar tashalgan. Mana. Avtomashinamizni umumiy ko'rish. Assalomu alaykum. Zapasga tushmagan. Xullas, kamchiligi yo'q. To'y yili nechi buni? 19. 19 yurgani 65dami? Kraskasichi? Kraska radnoy. Radnoy. Narxini nechi so'rayapmiz? Buni 1600 so'rayapman. 1600 so'rayapmiz, yana kelsin beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 299. 44. 19. Kimga ma'qul kelsa marhamat aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga aziz obunachilar,
Ukrayna'daki Cobalt'tan devam etmemiz. Cobalt avtomaşinamız. Kendi seyiri bor. Abiz bor. Bunun avtomaşinamız motor holatı. Yokluğu benzinde. Diskesi yero diske. Balonlarımız holatı acayip. Şu mevzalat sebebim agar. Oynayla kinopkada çol kiydirilmagan. Nene oğlum taşılgan. Karabka mekaniki monitor. 74 bin yürügen. Dam kırıp balon kuruş. Zakbas kim düşüyor ya? Hop. Hazır. To yıl ne çıbı ne? 19. Yıl 19. 300 bin de yürüyen. Kras kası çi? Bamper gece toza. Narkı ne çıbı söylüyoruz? 1800 dolar sürelişi yine kilşamız. Telefon numarı zaten. 91'lik. 91'lik 448. 88. 58. Kim yeme akıl gizem arkamda alakaya çıkarsak. Cobalt. Biz domlaşı bana sizlere Ukrayna'daki Cobalt avtomaşinasından devam etmemiz. Cobalt yöregele dikkatine. Holatı zor begen. Narı harzom begen. Cobalt avtomaşinamız. ABS'de bor. Kansenyerleri bor. Yokulgısı benzinde. Avtomaşinamız diske yevro. Balonları, holatları acayip. Şuma izolatsiya bo'lmagan. O'yinla knopkada chiqol kiydirilmagan. Karobka mexanika audio sistema. Yurgani 59 ming kilometr yurgan. Xo'p, yurgani 59 ming. Dam kirat balon quyish. Zapaska tushgan germetiklar bilan birgalikda. Oğa? Yili 2000? 20. Yürügen 59 bin daha. Kraskas kanaka? Yok. Bamper geçer adını oy. Narkın ne için söylüyorsunuz? Ömer beni söylüyoruz. Gelişemiz nasıl olsa? Telefon numarı zaten. 91'lik. 446. 42. 12. Kim ne makul kese? Markamada alakaya çıkarsak. Cobalt. Хой, мына сизге Cobalt'ны шампанскадан көрсөтөбүз. Шампанск Cobalt автоматизмиз. Хор автомобиль базардан. Хой, ш позиция 1 ма, ака? 1, 1. 4-нчи поколение пропан. Э, метан. Мына 4-нчи поколение метан. Можа мотор холаты зөөр. Хой, диске, сага диске 8 баллонлары холатлары ажойып. Шума изоляция болмаган. Ойналакын ручной. Çıxol kiydirilmada. Karabka mexanika audio sistema bor. 94 min yürügen. 94 min yürügen. Aga bagajda uçun qanta? Mana. Dan kirad, balon kuyuş. Kraska qaray bunga aga? Kraska 1.20 foiz bor. 1.20 foiz kraskası bor. Yili 2000? 13. Yürügeni 94 minda. Narxi nechmi so'raymiz? 7500 kelishtirib beramiz. Xo'p, 7500 dollar aytamiz. Xudo xolasa realni oladiganligi ustiga savdo sport kelishtirib beriladi. Telefon nomeringiz ayting. 91. 91lik 980 5600 5600. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga Cobalt'dan davom etamiz. Jissiy rangdagi Cobalt avtomashinamiz. Konditsioneri bor. ABS bor, 3-chi pokoleniya metan gaz. Diske yevro, balonları, holatları acayip. Şu an izolatsiya bo'lmagan. Oynala knopkada chiqol kiydirilgan. Pollik nin olim tashalgan. Karabka mexanika audio sistema. 256 ming yurgan. Agarda bagajini ochib bering. Xo'p, assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Stoplar o'zgartirilgan. Avtomashinamizni. Qanaqa? Akal bilanmi? Qayasiz? Arab kovka, uni emishirganmi? Tavba. Dam kirib, balon qulishlar. Zapas kelib tushgan. Xullas. Bu holat yaxshi. Aka yili 2000?
15 yürügene 256 bin tam işine. Kraskas çi? Aha. Narxı neçə sürürsən? 8 min deyil yaptı. Kilistirib arzon qılıb verilədi nəsə olsa. Telefon nömrəsini aytdın. Aytdın xay. 90lik 612 22 11. Kimə məqul gəlsə, marhamat əlaqəyə çıxasınızlar. 90lik 612 22 11. Maşınımız egələr akamız. Qoy mən əziz dobunçular sizlərə Ravon laqablı ekan. Vahşi Kobalt ekan bu. Egələr aytdıqları boyunca oldindan borsaz tishlar ekan, orqasidan borsaz tipar ekan. Konditsioneri bor, ABS bor, yoqilg'isi benzin. Assalomu alaykum. Xo'p. Diskka, saka diskka balonlari holati zo'r. Shu izolyatsiya bo'lmagan oynalar knopkada chiqol kiydirilmagan korobka mexanik audio sistema bor. 24 ming yurgan. Aka bagajini bitta oching qani. Mana. Avtomashinamizning umumiy ko'rinishi. Damkrat bu yuz zapaska tushmagan. Xo'p. Mana. Xo'p, yili 2000 2020. 20 yurgani 24 ming ta. Yurgani 24 ming. Kraskasi qanday? Kraska vakuum qirilgan joyi yo'q. Bo'shim bilan javob beraman. Xo'p, shu gap rostmi aka? Oldindan borsa tishlaydi, orqadan borsa tepadi deydi. Ha, tepadi. Ko'ndalang ham yuraydi bu. Zlashdi bu aka. Metan qo'yib bir margini berish kerak deb buni. Metan umuman qo'ymaslik kerak, bunga propan qo'yish kerak. Aha. Xullas, narxi necha pulini bu? 11300. Xishnikni 11300. 11300. Kelishamiz. Sizning otingizdan kelsa kelishamiz. Nasib. Telefon nomeringiz ayting. 93lik. 93lik. 128. 128. 0005. 0005. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. Kobalt. Xo'p, mana sizlarga aziz do'stlar, 2023-yil ishlab chiqarilgan Kobalt'dan ko'rsatamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'p, konditsionerlari bor, 4-chi pakalini metan aka, propanda. ABS-ni bor. Diskka, saka diskka radnoy balonlar, 4 balon yumshoq qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalar knopkada. Chiqol kiydirilmagan korobka avtomat, audio sistema bor. Xo'sh, 1700 ta yurganmi aka? 17000. 17000 tami? Salafan tayyi ko'rinmapti. Xo'p. Oching bagajni. Mana. Xo'p. Zapaskamiz yangi turibdi. Propan, germetikalari bilan birgalikda. Xullas, umuman kamchiligi yo'q. Olinadi, miniladi. Xullas, 17000 km yurgan Kobalt 4-chi pozitsiya avtomat 2023. Kraska tozami aka? Toza. Narxi necha bildingiz? 12800 deymiz. 12800 dan kelishtirib arzon qilib beriladi nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 962. 962. 0200. 0200. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. Kobaltning yangisidan, pachkasidan so'raganlar diqqatiga. Xo'p, nomer olinmagan aka? Olingan nomer notarisga tayyor. Yangi Kobalt konditsioner ABS-lari bor. Yoqilg'i benzin yangi pachka Kobaltcha sotiladi. Assalomu alaykum. O'ynalar knopka. Yurgani 92 km. Korobka avtomat. Xullas, mashinaning umuman kamchiligi yo'q. Menimcha deyman. Yangi mashina. Aka, 24 ha? Nech pulga beryapmiz? 13300 ga beraveramiz. Aytilishi 13400. Bitadigani 13300. Telefon nomer. 88lik 301 38 38. Kimga ma'qul kelsa marhamat.